Seni sevmem, köne geçmeysen. Sevmem. Sevmem. Sensiz kanda yaşayman. Ne gemeni çürüşü ağlamaysan. Ne mege? Kafasga keldi. Mana don ham tayyor. İçesen. Keyin esa qanotlaringni yoyib uchasan. Bülbülüm seyrin, şu gülün şahsınsın. Yarım ki tamamen deydi, umumun ki dalmasın. Canım kalesiz, dünyanın en güzel kızıge selamlar bulsun. Qalay, yaxshi yotibsizmi? Menga nima bo'lyapti? Hech narsa bo'layotgani yo'q. Hammasi joyida. Mana buni ichsang, o'zingni kelib qolasan. Nima bu? Qani ol, ich. Qani? Bu nima o'zi? Bumi? O'ziga xos dori tayyorladim. Bunaqa ahvolga ko'p tushganman. Nima qilishni yaxshi bilaman. Qani ich. Oxirigacha. Ana bo'ldi. O'zimni dildorim.
Hozir o'tib ketadi. Sen esa yotib daming ol. Men hozir kelaman. Hozir visola bilan Mustafoni jangini ko'ramiz. Kim yitarkan? Qani boshladik. Mana sizga. Qani bo'la qol. Bo'shashma. Mana senga. Ur, ura qol. Men yutaman. Yo'q, biz yutamiz. Men yutaman. Mana senga. Mana, mana, mana. Mana, mana, mana. Mana senga. Mana. Alo. Mana, mana, yutaman. Mana. Mana sizga, mana yutaman. To'xta, sen yagonasan. Sendan boshqasi yolg'on. Yo atrofimda hech kim yo'q, faqat bolalar. Ko'zim sendan boshqasini ko'rmaydi-ku. Xo'p, bugun ko'rishaylik. Mustafa, hozir borib, nima kerak boshiga? Xo'p, bo'ladi. Mana sizga. Sevara. Men seni. Mana. Bu nima qilganing? Nega begonam bilan gaplashyapsiz? Seni nima ishing bor? Ishim bo'ladi dedi. Alam qilsin. Boshqa gaplashmang. Tushundingizmi? Yana bitta gaplashsangiz telefoningizni sindiraman. Mana sizga, mana sizga man qarab turib. To'xta, to'g'rilab ushlab olgin. Qani ke? Pau, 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 pau. Voy. Tezroq mashina to'xtataylik. Nimaga? Tezroq mashinam yoniga borishim kerak. Ketishim kerak. Havo ham sovuq. Shoshma, boramiz. Axir sen uyingdagilar uchun uchrashuvga chiqqansan-ku. To'g'ri. Shuning uchun ham uyga tezroq borishim kerak. Oyimga natijani aytishim kerak. Ha. Telefon qilib aytding-ku. Yo'q. Baribir. Borib batafsil aytmasam bo'lmaydi. Ko'ngillar joyiga tushmaydi. Xo'p. Taksi chaqiraman. Faqat senga aytadigan gapim bor. Juda ham muhim gap. Menga qanaqa gap aytmoqchisiz? Bilasanmi? Men sen o'ylaganchalik yomon odam emasman. Yo'q. Siz men o'ylaganimdan ham yomonroq odamsiz. Sen aytganda yomonman deylik. Meni yomonligimni qanday o'lchaysan? Oy, yomonlikni ham o'lchov bo'lar ekanmi? Yomonliklarning o'ziga yarasha sifati bo'ladi. Deylik, o'g'irlik qilish, birovga azor berish, qo'rqmasdan begonaning haqqini yeyish. Qani siz shunaqa yomon ishlar ham qilganmisiz? Men bunaqa yomonliklar qilganman demayapman. Unda nimaga so'rayapsiz? Deylik, tasavvur qil. Men odam o'ldirishga majbur bo'ldim. Va o'ldirdim.
Yok. Men bunaqa narsalarni tasavvur qila olmayman. Ey xudo. Unda siz yomon odam emas. Vahshiy odam bo'lgan bolasiz. Tushundim. Mayli, unda fikrimni davom ettirmayman. Seni tushundim. Endi taksi chaqirsam ham bo'lar. Shunaqa qiling. Nimaga bunaqa havo sovib ketdi? Menga qarang. Nima uchun menga unaqa savol berdingiz? O'zim sinagim keldi. Lekin siz unaqa odamga o'xshamaysiz. Ko'p gapirmay taksi chaqira qolay. Qorningiz to'ydimi? Ha. Oyim oldilariga chiqsa bo'lmaydimi? Yo'q, oyila charchagan. Unda ko'chaga chiqamiz. Mustafa, hozir o'zi ko'chadan keldik-ku. Undan ko'ra xonangizga kiringlar. Birgalashib o'yin o'ynaymiz, xo'pmi? Xo'p, boringlar. Xo'p, hozir men ham kiraman. Sevaramış. Tarbiyasiz. Bu nima qilganingiz? O'zi kichkinagina yuraging bor ekan. O'zingcha maqtanasan. Sevarangiz bilan gaplashmayapsizmi? Gaplashib nima qilaman? Kechiroq o'zi keladi. O'zingizlarcha zamonaviysizlarda. Birga yashamoqchisizlar. Sizlarda uyat bormi o'zi? Ornomus nimaligini bilmasanglar ham kerak. Uyat nima edi? Uchi yeydigan narsa Tyson. Nima, senga alam qilyaptimi? Nimaga alam qilarkan? Umuman alam qilgani yo'q. Sizlar bilan menda nima ishim bor? Menga desa 10-qavatdan o'zingizlarni tashlamaysizlarmi? Unda bu yerga nimaga kelding? Bu yerga mi? Ha, Mustafa'nın o'yinchog'ini qidirgani kirgandim. O'yinchoq bu yerda nima qiladi? Yo'qotib qo'yibdi-da. O'zingizcha nimaga ishora qilyapsiz? Sizni ko'raman deb o'ltirganim yo'q. O'zicha sevaramish. O'zi sevarasi qayerdan chiqdi? Yalmoqiz. Mana endi men izmimga yurasan. Sen uchun hayot endi boshlandi. Jonim. Jonim. Hayotim mazmuni. Yuragimning bir parchasi. Bilasanmi? Uy juda ham isib ketdi. Senga ham shunday tuyulyaptimi? Agar uyimiz issiq bo'lsa, bemalol kiyimlaringni yechib, alishtirib olishing mumkin. Mayli. Menga ham isdek bo'lishi yoqadi. Chunki o'zing qaynoq qissanda. Bilasanmi, seni qoplasa og'zing kuyadi. Rostdanmi? Men shunaqamanmi? Kiyimimni yechishga yordamlashib yuboring. Albatta, jonim bilan. Jonim bilan. Qani kechi. Thank you.
Canım, judayam güzelsin. Çinekem sanat asarını özü. Rastan. Çiroyliyim ama. Çiroyliysen. Mazza qilyapman. Gülsen canım. Bunday xilqatni hech qayerda ko'rmaganman. Senday ofati jonni tarixga muhrlash kerak. Unda o'sha tarixga muhrlang. Muhrlang. Bo'ldi. Sen aytgandek bo'ladi. Assalomu alaykum, Kenaya. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom alay. Yaxshimisiz? Rahmat. Kenaya, uzru so'ragan aybi yo'q. Nimagadir akam ham boshqacha bo'lib qolganlar. Nimadir bo'ldimi? Men aralashmoqchi emasman. Qiziqqanim uchun so'radim. Meni to'g'ri tushuning. Akamdan xavotir olyapman. Ali. Akis ko'nmayaptilar. Nimaga ko'nmayapti? Uylanishga. Tushunmadim, yana qanaqa uylanishga? Akis uylantirmoqchi bo'lyapman. Meni akamnimi? Ha. Nimaga? Ali. Menga nimadir bo'lsa, akasidan kimdir xabar olib turishi kerak-ku. G'alati emasmi? Qanaqasiga siz ularni uylantirasiz? Siz yaxshi ko'rgan ayollari bo'lsangiz. Ali. Ahvolim yaxshi emas. Ertami kechmi? Bu dünyanı terk etişim anak. Avvalo niyatingizni yaxshi qiling. Kenaya. Akam boshqasiga qayrilib ham qaramaydilar-u. Qanaqasiga uylanishlari mumkin. Ali, shuning uchun ham yordam berishingiz kerak. Ali, iltimos sizdan. Yordam bering. Kenaya, o'zingizni bosing. Siz hali ko'p yashaysiz. Bolalarning rohatini ko'rasizlar hali birga. İlohim, o'tganingiz kelsin. Lekin haqiqatni ham tan olish kerak. Bu meni akam tan oladigan haqiqat emas. Meni ham tushuning, Ali. Siz o'rningiz boshqa. Ayolni o'rni boshqa. Boshqa choram qolmayapti. Shuning uchun ham bechora akam mashinani meni ko'chada ekanlar-da. Nimaga gapirmayotganlarini endi tushundim. Mana endi siz ham bilasiz. Akiz bilan gaplashib ko'ring. Men gaplashaman. Lekin hali ham tushunmayapman. Sizlar er xotinsizlar. Bir-biringizni yaxshi ko'rasizlar. Siz ularni uylantirmoqchisiz. Ali, Ali. G'alati emasmi? Iltimos sizdan. Gaplashib ko'ring. Bilasanmi? Ertaga nima bo'lishini hech kim bilmaydi. Balki ertaga menga nimadir bo'lib qolishi mumkin. Menga qarang. Nimaga bunaqa boshqacha bo'lib qoldingiz? Sizga qanaqadir dardingiz bor, lekin ayta olmayapsiz. Dardim bor. Buni aytish uchun esa yurak kerak. Ayni vaqtda yuragim bu gapni aytadigan darajada kuchli emas. Agar gap u kes haqida ketayotgan bo'lsa, bemalol aytishingiz mumkin. Doğru. Gap ukam haqida bo'lyapti. Faqat uni sog'ligi bo'yicha emas. Balki kelajagi uchun ham bir ish qilishim kerak. Qanaqa ish ekan? Ochiqroq gapiring. O'sha ishni qilaman. Agar ruhiy holatim rasvo bo'lsa, senga hammasini aytaman.
Hozircha uyimizga ketganimiz yaxshi. Bo'pti, mayli. Mavhum gaplar gapirib, kayfiyatimni tushirmang. Mayli, o'zingiz bilasiz. Kamron yaxshimi o'zi? Kamron ukam yaxshi. Hech qachon uni avval bunday baxtli ko'rmaganman. Albatta-da. Yangi uy, yangi kompyuter. Unga yaxshi ta'sir qilgan. To'g'risini ayting. Nima ish qilasiz o'zi? Bekorchiman. Bekorchiligingiz ko'rinib turibdi. Keyinchalik gapirib beraman ishim haqida. Shuni yodingda tut. Nima bo'lgan taqdirda ham seni hurmat qilaman. Sen hech ham o'ylanma. Mashinangni kalata. Rahmat. Yaxshi etib ol, ehtiyot bo'l. Qaragina uyga bor. Boshqa joyga boraman. Dilbek. Ana endi uyga bor. Ukangni ko'r. Balki seni kutayotgandir. Mana. Bunaqa yig'amiz. Menda qizilar. Qalaysizlar jenchalar? Bolalar e'tibor bermaymiz. Keraksiz odam keldi. Mustafa qalaysan? Yaxshiman, aka. O'zingiz yaxshimisiz? Men zo'rman. Ali amaki, nimaga uyimizda qolmayapsiz? Chunki amakini uyda kutadigan odami bor. Sizni kim kutyapti, amaki? Nimalar deyapsan? Qarbaloni gapiraverma. Bolalar, so'ringlar amakilardan. Telefonda kim bilan gaplashadi? Kim bilan gaplashdingiz telefonda, amaki? O'rtog'im bilan. O'rtog'ingiz qiz bolami, o'g'il bolami? Yo'q. Amakilarning o'g'il bola o'rtog'i yo'q. O'zga sayyoralik, nega bunaqasi? Chaqishni bas qil. Bu yerga nimaga kirdingiz o'zi? Biz bolalar bilan o'ynayotgandik, xalaqit beryapsiz. Mayli, yaxshi o'ynanglar. Jonim charchading. Endi damini ol. Mana gul senga. Men shu yerda bo'laman. Xo'pmi? Bo'pti. O'zi ham zo'r ish qildim-da. Mana bu suratlarni qara. Mana endi qushchi. Meni qafasimdasan. O'zim istagan payt chiqasan. Bo'lmasa, mana shu qafasda qolib ketasan. Ana endi, ana u boyvachchaga turmushga chiqishga majbur qilaman. Boyvachchaga borguningcha o'zim davosi bo'lib tursam, kim menga yo'q deydi. Xitoya. Bu yerda nima qilyapsiz? Qorovullikdaman, akamni kutyapman. Xo'jayin shoshib chiqib ketganlardan keyin kelmadilarmi? Yo'q, kelmadilar, shuning uchun akamni kutyapman. Bolalar uxlab qolishdi. Yaxshi. Sevara bilan bugun uchrashasizlarmi? Bugun uchrashamiz. Qanaqa tanishgansizlar? Buni tarix olsun. Mayli, o'zim bo'lsa ham eshitaylik. Internetda tanishganmiz. Yo'g'i. Juda zerikarli ekan. Shu ham tanishuv bo'ldimi? Ana nima qildi? Hozir hamma shunaqa tanishadi.
Mayli, sizler bilan umumishim yok. Unda nimaga so'rading? Endi so'ramayman. Sen kimsan o'zi? İnsan mısın? Ya ki mahluk? Yok. Sen insan emassan. Qayerga ketyapsan? Odam bo'la turib. Odam o'ldirganimi? Hammasi ukang uchunmi? Yok. Yok. Ukang uchun emas. Ertaga ukang ulg'ayib, birovni qoni evaziga uni oyoqqa turg'azganingni bilsa, o'ksinmaydimi? Yok, yok. Men unday qilmasligim kerak. Boshqa yo'li bo'lish kerak. Boshqa bir chorasi bo'lish kerak. Nega? Nimaga nafsimni qurboniga aylanyapman? Dilbe, ko'zlaringni och. Keldim, senda qoshiqda. Internetda tanishganmish. O'sha internetda to'y qilinglar. A? Ha, nega kirdingiz bu yerga? Mumkin emasmi? Yo'q, umuman mumkin emas. Nima bu yer seni shaxsiy joyingmi? Sotib olganmisan? Sotib olganman. Undan ko'ra boring, Sevarani kuttirmasdan. Keyin qo'l ushlashib ko'chalarda yurasizlar. Lag'moxonaga borib, birgalashib lag'mon yeysizlar. Nima qilishni sendan so'raymizmi? O'zimiz bilamiz. Unda bilganingizni qiling. Meni sevgan qizim, senga nima yomonlik qildi? Nam uchunga yopishib olding? Menga yomonlik qilmadi. Endi yaxshilik ham qila olmaydi. Sevara yaxshi qiz. Unaqa qizga erishish uchun odamlar orzu qilishadi. Qani, eshitaylik-chi, uni nimasi yaxshi ekan? Sevara umuman chiroyli. Kim bilasanmi? Keyinchi, chiroyli, lekin pakana. Umuman miyasi ishlamaydigan. Bitta tannozda, shunaqami? Meni qara, sevgilimni tinch qo'y. U sendan 100 marta yaxshi. Rostdanmi? Ha. To'ylar qachon bo'ladi? Tezroq to'y qilinglar. Yoki xolasiz xo'jang kelsa, o'zim aytaman. Sen jinni bo'ldingmi? Akamga hech narsa aytmaysan. Unda o'sha qiz rasmini ko'rsating. Hozir menda rasmi yo'q. Nima? Sevgan qizingiz rasmi yo'qmi? Yo'q, bo'lsa ham senga ko'rsatmayman. Sen bilan gaplashgan o'zi ahmoq. Yolg'on gapirishni ham bilmaydi. Qani ko'ramiz qachongacha yolg'on gapirar ekansiz. Sevaramish. U ham bir tafiyada. O'zim chiroyliroqman. Alo, Sevara. Yaxshimisan, jonim? Ha, tashqari sovuq. Sen issiqroq kiyindingmi? Men yaxshiman. Kutyapman men ham sen bilan uchrashishni.
Och yurmagin. Agar pul kerak bo'lsa, mendan so'ragin. Xavotir olma, o'yinga o'zim tushuntiraman. Sevara, sen baribir meniki bo'lasan. Tushundingmi? Voy! Ye? Ha, nima bo'ldi o'zga sayyoralik? Nega bu yerda yotibsan? Gap boylayotganmiding? Yo'q. Men o'zimcha shunaqa yotish yaxshi ko'raman. Mengacha birorta so'zingiz qiziqmas. Unda eshikni ortida turishni bas qilgin. Eshikni orqasida siz turasiz. Biz doim har sohada oldinda turamiz. Yo'q. Masalan, qanaqa sohada oldinda ekansizlar? Mana, ilm fan va kashfiyotlarda. Menga Pifagor teoremasini aytib bera olasizmi? Pifagor? Kim edi u? Ha, bo'pti. Boshqa sohadan, xo'p. Olmani gol formulasini aytib bering. Ey, olmada qanaqasiga formula bo'lishi mumkin? Bo'pti, xo'p. O'zbekistonning birinchi poytaxti qayer bo'lgan? Va qachon poytaxt Toshkentga ko'chirilgan? Poytaxt Toshkent bo'lgan. Doim Toshkent bo'lib qoladi. Hech qayoqqa ko'chirilmagan. Maktabda juda ham ikkichi bo'lgan ekansiz. Siz nimangizga buncha kerilasiz? Mana boshingizni ham tekshirib ko'rdik. Bo'm-bo'sh ekan. Nima seni boshing to'lami? Xudoga shukr. Maktabda har holda 3 baho olmaganmiz. Unda menga aytchi. Eminem qachon va qayerda tug'ilgan? Va nima sababdan rep aytishni boshlagan? Kim bu? Ana, sen ham hech narsani bilmaysan. Chunki men repni yomon ko'raman. Menga esa rep yoqadi. Bora, akam keldi. Ali. Kim bo'lmasan, bo'lmasan. Nega ko'rinmay ketding? Jigarim mana. Seni yaxshi ko'raman. Biz ko'rishdik-ku, aka. Qachon kelding? Siz ko'rgandingiz-ku? Ko'rganmidim? Mayli. Akayni kechir ukam, bir adashibman deb. Bir safar kechir. Aka, sizga nima bo'lyapti? Ahvolingiz yaxshi emas. Ahvolim yaxshimi? Men yaxshiman. Men zo'rman. Men baxtliman. Bilasan ukam, sevgini tushunmaysan-da, sevgi go'zal bo'ladi. Qulog'ing bormi? Shuni ostimiz kechaladi. Siz chalik chala olmasam kerak. Hech kim men chalik sevmaydi. Nodira! Aka, kenim xonada bo'lsalar kerak. Unda yoniga chiqaman. Yo'q, yo'q, aka. Xo'p. Unga aytadigan yaxshi gaplarim bor, yo'limda qoch. Aka. Gaplarni ichmasdan tur ayta olmayman. Aka, qo'ying, charchagansiz. Iltimos. Undan ko'ra dam izoring. Yo'limni to'sma, aka. Men dam olmayman. Aka, hozir kayfingiz bor. Aka. Bu gaplarni ichmasdan tur ayta olmayman. Aka, hozir qattiq gaplaringiz bilan xafa qilib qo'yasiz. Shundoq ham masalalar yo'q bo'lsa. Men kelinga qattiq gapiramanmi? Gapirmayman. Sekingina gapiraman. Qani yo'limdan qochgan. Aka, sen bilmaysan. Bilaman, aka. Hammasini bilaman. Siz yo'qligingizda menga hammasini aytib berdilar. Sizni uylantirmoqchi ekanlar. Yo'q. Aytdim. Men ayta olmaydigan gap bu aytdi. Qochali. Aka. Men yana aka boshqa gapim bor. Aka, qo'ying. Qo'ydingiz. Hozir ko'rsatib qo'yaman unga men. Nodira. Qayerdasan, Nodira?
Nima bo'ldi dadasi? Hech qilmagan ishingizni qilibsiz. Nima qildim? Bu nima ahvol? Rosa maza qilib ichibsiz-da? Yo'q. Sen bo'lmagani uchun maza qilmasdan ichdim. Xo'sh? Ovozingizni eshitdim. Xo'sh, qanaqa gapingiz bor menda? Sendami? Ko'p gapim bor. Qiz qidirishi yig'ishdi. Baribir boshqasiga uylanmayman. Dildoragacha. Dildoramı? Yaxshi nomzod Dildora. O'ylab ko'rsa bo'ladi. Yo'q. Demak, u sizga yoqar ekanda? Yoqmaydi. Hozirgina o'zingiz maqtayotgandingiz-ku? Men shunchaki uni yaxshi dedim. Unda rozisiz. Shunaqami? Mayli. Roziman ham deyli. Xo'sh, to'yim qachon bo'ladi? Sen kelin yangi bo'lasanmi? Xala, to'yim qilmoqchimisiz? Albatta. Axir kimsan najot boy bo'lsam, katta to'y qilamiz. Esingdan chiqmasin. Sen kelin yangi bo'lasan. Ertasi kuni asal oyiga chet elga ketamiz. Bolaga qarab turadigan odam ham bor. Kesin shubda bo'lasan, va? To'g'ri aytasiz. Qani endi men bilan yuring-chi? Qayerga? Yuring. Yuring ko'rsataman. Tovba. Xo'jayinni ahvollari yaxshi emasmi? Yo, yaxshi. Keyin bir gap eshitdim. Qanaqa gap? Kimgadir yana uylamoqchilarmi? Sen ish joyingda quloqingni yopib yurarding, nima bo'ldi? Ochilib qoldimi? Yo'q, hali ham yopiq turibdi. O'zimga tegishli gaplarni eshitaman. Menimcha senga bu gaplarni umuman tegishli joyi yo'q. Men ham shu uyda yashayman. Demak, bu uyda nima bo'layotganini bilishim kerak. Shunga qarab ish qilaman. Sencha o'g'irga o'xshaysan. Bir kun mana shu uyni o'marib ketasan. Shuning uchun doim seni poylab yuraman. Shunda men o'g'ri, siz to'g'ri. Shunaqami? Meni to'g'riligim aniq. Hoziroq kechirim so'ramasangiz, siz bilan umuman gaplashmayman. Voy, zo'r bo'lardi-da. Qulog'im tinch bo'larmidi? Men bor ekanman, bu uyda hech kim o'g'irlik qilmaydi. Albatta-da, chunki sen yaxshigina tansoqchisan. Bilasanmi, qornim ochdi. U bu narsa tayyorlab berasanmi? Hech nima tayyorlab bermayman. Ana, Sevarizni chaqiring. O'sha ovqat qilib bersin. O'rgildim.